Bu video darsligimizda sizlar bilan Corona 12 ni o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, o'rnatishdan oldin sizlarga aytib o'tmoqchiman. Bu o'sha Corona 12 ni to'liq hamma funksiyalari ishlaydi. Bu dasturimizda xo'p Chaos Cosmos deysizmi, material bo'limimi, xo'p Chaos Scattermi, mana shular yana qolgan shu funksiyalar to'liq 100% ishlaydi. Ana endi dasturimizni yuklab olganimizdan so'ng rar ko'rinishida keladi. Buni Telegramdan o'sha internetdan WinRAR dasturini yuklab olasizlar. Zip. Ana endi ochamiz. Shu 4 ta faylimizdan istalgan shu bittasini ochadigan bo'lsak, biz faylimiz ochiladi. Xo'p, tanlab turib, o'ng tugmani bosamanda izlovchi fayl. Shu fayl o'ziga ochilsin deyman. Faylimiz to'liq ochildi. Ichiga kirib olamiz. Ko'radigan bo'lsangiz, mana bu yerda o'sha material nimasi turibdi. Ana endi mana shu faylimizni marta bosamizda aktivlashtirib olamizda. Biz o'ynamizda ruxsat beramiz. Hozir e'tibor beringlar. Men tashlagan fayl ichiga material ham bo'ladi. Shuni hisobiga agar buni tanlab bosadigan bo'lsalaringiz, internetdan yuklab oladi materialini. Bizga hozir o'zimizga tayyor bo'lgani uchun customni tanlaymiz va nextni bosamiz. Ana endi mana bu joyi juda qiziq. Bizda bu dasturimiz 2016-yildan 2025-yilgacha ishlaydi. Install. Dasturimiz o'rnatishni boshladi. Mana o'rnatildi. Next. Mana yashil yozuvga e'tibor beramiz. Yashil yozuv chiqdi. Bu degan muvaffaqiyatli o'rnatildi. Va finishni bosaman. Ana endi biz buni crack qilishimiz kerak. Mana bu notebookga o'tadigan bo'lsak, mana bu yerda yozib qo'yibdi bizga. Do'stlar, video uzun bo'lishi mumkin, lekin juda foydali ma'lumotlarni aytib o'tib ketyapman. Shuning uchun o'tkazmasdan tartib bilan ko'ring. Mana bu faylimiz, mana shu faylimizda C program files Corona. Bu x turgani siz o'sha 24-yilga o'rnatayotgan bo'lsangiz, shuni fayliga yetib borasiz. Hop. Shu tartib bilan ketamiz. Mana shu faylni qidirib topamiz. Buni oson topish yo'li bor. Hozir mana shu faylimizni nusxalab qolamizda. Mana biz dastur o'sha Corona o'rnatganimizdan so'ng rabochiy stolimizga kelib tushadi. Mana shuni tanlagan holatda sichqonchaning o'ng tugmasini bosamiz va расположение faylni bosamiz. Mana shu joyimizda bitta nazat qilamizda, endi yana qaytib bloknotimizni ocha olamiz. Hop. Bizda mana Corona mana shu joyga keling deyapti-da. 2024 3D-Max'ga o'rnatayotganim uchun 2024 ga tashlayman va ana endi shu davomida yana Stendolene degan fayl ichiga tashlayman va image editor degan fayl ichiga mana shu faylimizni tashlaymiz. Boshqasini tashlamaylar. Mana shu faylimizni nusxa olamizda yoki Ctrl S qilib nusxa olasizlarda. Mana shu aytilgan joylarga tashlaymiz. Mana bu yerga. Запустить, продолжить. Va image editorga ham tashlashimiz kerak. Продолжить. Продолжить. Xo'p, bo'ldi. Bu hozir qilgan ishimiz bizda o'sha Coronamizni litsenziyaviy ishlatish. Endi ko'pchilik o'sha daraxtlar ekadi, gullar ekadi, nima qilib. Mana shu faylimiz bizning skatterimizni ishlatib beradi. Yana bloknotga yuzlanamiz va bloknotda aytilyapti.
Agar siz 2022-yildan baland 3ds Max dasturini ishlasalaringiz, mana shu manzilda tashlaysizlar. Agar yo 2016dan 2021-yil 3ds Max dasturi sizga o'rnatilib ishlatadigan bo'lsangiz, u uchun mana bu manzilda, mana o'sha 2000 nechi bo'lsa, masalan 2020 bo'lsin, 2020 bo'lsa, mana shu faylimizni kopiya qilib, mana shu manzilni topib, C diskga o'tib, program files, Chaos Group, Scatter va 3ds Max 2020 tashlashimiz kerak. Hop, maniki 2024, 2022dan baland bo'lgani uchun men mana shu manzilga tashlayman. Hozir mana shuni nusxalab olishim kerak. Nusxalab olamanda yana bitta Patropi fayl ochib, Edit kompyuterga o'tamanda mana shu joyga o'sha nusxalagan manzilni tashlab Enter bosaman va mani shu manzilga keltirib tashlaydi. Mana endi mana shu faylimizni, mana scatter ishlatgan faylimizni kopiya qilib olamanda start qilib tashlayman. Продолжить. Do'stlar, muvaffaqiyatli bo'ldi. Endi 3ds Max dasturimizni ochamiz. Hamma oynalarni yopamiz, 3ds Max dasturimizni ochamiz. Joylashtirib olamiz. Kimga qanday qulay bo'lsa, shu holatda joylashtiradi. Endi o'sha aytganimdek, yuqorida o'sha video yozish davomida aytib o'tgandek, imkoniyatlarni sizlarga to'liq ishlatib ko'rsataman o'zim. Video uzun bo'lsa ham, masalan, mana bitta box oldimda. Librariyani kutubxonasini bosaman. Mana desa kutubxonasi ochildi. Istalgan shu materiallarni tanlab ishlatib ko'ramiz. UMap beramiz. UVmap box 111. Mana. Kelinglar sfera. Yana ishlatib ko'raylik materialni. Boshqasini. Plastik. Buni beramiz. Endi qilib ko'ramiz endi. Nastroyga o'tib, koronani tanlaymiz. Mana to'l bo'ladiganimizda hech qanday litsenziya muammosi yo'q. Sal interaktiv. Kattaroq qilib ochaylik. Sizlar hammasi zo'r ishlayapti. Hop, endi ikkinchi nima qilganimda Chaos Scatter box tomanda
Ustida bosib buni tanlayman va modelga buni tanlayman. Mana. Oddiy box misolida ko'rsataman endi video cho'zilib ketmasligi sababli. Ko'rsa muvaffaqiyatli ishladi. O'chirib tashlaymiz-da. Chaos Cosmos. Ochib olaman. Mana do'stlar, Chaos Cosmos ham ishlayapti. Hozir birorta model yuklayman desa, akkauntdan o'ting deydi. O'sha oddiy shu akkauntdan ro'yxatdan o'tganda o'tasizlar. Light mana hammasi ochiq. Yuklashni bosadigan bo'lsak, mana bizga akkaunt nima qilib tashlayapti. Shu Gmail masalan Gmail bo'ladigan bo'lsa, Gmail akkauntlaringizni ulaysizlar yo kurs yorasizlar, nima qilib, dalay oddiy sodda juda qiyin emas. Keyin bemalol shu saytga nima qiladida, yuklab olib ishlatasizlar. O'zlaringiz ko'rib turibsizlar, to'liq nimamiz ishlayapti. Modellarimiz hammasini yuklab ishlasak bo'ladi. Hammaga rahmat. Qo'llab-quvvatlanglar. Yoqqan bo'lsa video like bosinglar. Shunaqa sohada ishlaydigan do'stlaringizga videoni ulashib qo'yinglar.